Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şimdi hadis var. Salatun men kunna fihi vecede halavetel iman. En yekun Allahu ve rasuluhu ahabba ileyhi mimma siwahuma ve en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillah ve en yekrahan yauda fil kufri kema yekrahan yauda fil nar. Kimde kuyudaki üçte sıfat var olsa bu kişide iman halavati var. İmanda lezzete, imanda nimeligini, mazasını tatıp görüptü. Birincisi, Allah ve Resulü hemen herseden sevimliyir olmasın. Allah ve Peygamberini muhabbetini aldı da başka hiç nesanın muhabbeti yakın ab gelinmezse. Ve bir kişini yakış görse, fakat Allah için yakış görse, karındaşı boyanlığı için, foydasi tegayotganligi uchun, jigari bo'lganligi uchun, farzand yoki otasi bo'lganligi uchun emas. Alloh uchun yaxshi ko'rsa. Va uchinchi sifati eski johillik, kufr hayotiga qaytishlikni xuddi o'tga tushib ketishlikda yomon ko'rgandek yomon ko'rsa. Alloh taolo hidoyat qilganidan keyin, qalbingizni ochgandan keyin, oq bilan qora ajratib qo'yganingizdan keyingi topgan hayotingizni eski hayotingga almashtirasanmi desa, xuddi o'tga tushib ketishni xohlamaydigan odam yo'q degandek, o'tga tushishdan qo'rqqanday qo'rqadigan bo'lsa. Mana shu uchta sifatni o'zida mujassam qilgan kishi iymonni nimaligini totib ko'ribdi. Bugun biz birinchisi Alloh va payg'ambariga xususan bo'lgan muhabbat haqida gaplashamiz. Shu sifatlar o'zimizda jam bo'lmagunicha iymonni nimaligini tushunmaymiz. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da juda ko'p oyatlarda Muhammad aleyhisselamga ergashlik, u kishidan ibrat namuna olishligimizni siz bilan bizga buyurgan. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum wallohu ghafurur rahim. Hammamiz Muhammad aleyhisselamni yaxshi ko'ramiz deymiz. Hammamiz la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan ki odam, agar shu kalimasi rost bo'lsa, payg'ambarimizni yaxshi ko'rish kerak va payg'ambarimizni yaxshi ko'raman deymiz hammamiz. Alloh taolay aytayapti. Ayting, ey Muhammad alayhisalom, agar sizlar Allohni yaxshi ko'rsanglar, bas menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi, Alloh G'afurur Rahim bo'lgan zot. Alloh bizni yaxshi ko'rishini xohlasak, Muhammad aleyhisselamga ergashligimiz kerak. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakarallohi kathiran. Allohdan va oxirat kunidan iymoni umidi bor kishilar. Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan, mana shundan umidi bor kishilar, Allohni ko'p eslagan kishilar uchun Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalomda go'zal namuna bor. Boshqa oyatda va ma atakumur rasulu fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu. Allohning payg'ambari sizlarga nimani bergan bo'lsa olinglar, nimadan qaytargan bo'lsa qaytinglar. Soddaroq qilib o'zimizni tilda aytsak, Muhammad alayhisalom atgan chiziqdan chiqmanglar degan. Muhammad aleyhisselam atgan ölçüden taşkarga ötmeyeler de gene. Adamlar nime deyişi kızıktırmasın sizlerdi. Hal kanakıl yaptı, ürfü adat kanakıbol yaptı, karameyeler. Muhammad aleyhisselam nime de gene bası şunu kililer, etme gene sizi kadam basmeyeler de gene buladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhabbet nime gene bağlıq. Nime kisek biz Resulullah'ı yakış görmemiz. Nime kisek? Savol. Tanisek. İnsan tanımasa yaxshi ko'ra olmaydi. Tanishlik uchun nima qilish kerak? U kishining siyratlarini, hayotini o'qib o'rganishlik kerak. U kishining kimligini, biz uchun nima ish qilib ketganligini, qanday sifat axloqlar egasi ekan bo'lganligini bilganingizdan keyin to'xta, ha Rasulullohdan boshqasini yaxshi ko'rishga o'zi arzimas ekan hech qaysisi degan tushuncha bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nisbatan muhabbat paydo bo'ladi. Payg'ambarimizni hayotidan bir qancha lavhalarni ko'rib chiqamiz. Alloh qodir qilganicha, vaqtimiz yetganicha. Gapiradigan gapimiz biz kunlab, oylab gapirsak ham tugata olmaymiz. Lekin vaqtimiz cheklangan, ulgurganimizcha gapiramiz. Va innaka la'ala xuluqin azim. Ey Muhammad alayhisalom, albatta siz ulug', buyuk xulq ustidadirsiz.
Suhbatimizin mavzusu şu. Albatta siz büyük, uluğ ahlak üstüdedirsiz. Rasulullah'ın ahlakını Allah Ta'ala uluğ ahlak degenden keyin. Allah Ta'ala uluğ ahlak degenden keyin. Bendeler yine kana kılıp tariflaştığı mümkün. İnsanlarda sözü de, insanlarda lügatı da Peygamberimizin ahlakını tariflaştığı layık söz var mı ki? Yok, Allah'a kasam yok. Nimaga yok? Alloh taolo aytibdi, bu xulq ulug' xulq, buyuk axloq deb aytibdi. Imom Tabaroniy Abdulloh ibn Sallam roziyallohu anhudan rivoyat qiladi. Abdulloh ibn Sallam yahudilarning rohiblaridan bo'lgan kishi islomga kirgan Abdulloh ibn Sallam. U kishi aytadi. Yahudlarning rohiblaridan Zayd ibn Sa'na ismli kishi shunday deydi. Men Muhammad sallallohu alayhi vasallamni yuziga qarab deydi. Boyagi Yahudi rohib aytayapti. Muhammad alayhissalom yuziga qarab turib, payg'ambarlikda hamma alomatlarini ko'rdim. Bularda Tavrotida yozilgan payg'ambarimizning sifatlari, Injilda xabar berilgan, ahli kitoblarga payg'ambarimizning kelishiga haqida xabarlar, u kishining sifatlari bayon qilingan. Alloh aytgandek, ey Muhammad alayhissalom, ahli kitoblar sizni xuddi o'zlarining o'g'il farzandlarini tanigandek tanishadi. Tanib turib inkor qilishdi. Bu Zayd ibn Sa'na aytibdi. Rasulullohning yuziga qarab turib, hamma alomatlarni ko'rdim payg'ambarlikda. Faqat ikkitasini sinab ko'rmadim dedi. Birinchisi halimligi, g'azabini yengish kerak. Ikkinchisi unga qancha qattiq johillik qilmasin, muloyimligi, yumshoqligi ziyoda bo'ladi. Zayd ibn Sa'na aytadi. Kunlarning birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu bilan bir hujradan chiqib keldi, bir arobi keldi. Ya Rasululloh dedi. Men falon qabiladanman dedi. Bizi qabilamiz islomga kirgan dedi. Ular islomga kirayotganda men ularni da'vat qilib, agar islomga kirsanglar rizqinglar mo'l ko'l bo'ladi deb aytgan edim. Islomga kirishuvdi ta'na qilib, rizqimiz zo'r bo'lib qolar ekan dedi. Endi hozir qurg'oqchilik bo'lib qiyin holatga kirib qoldi. Endi islomga ta'ma qilib kirishuvdi. Endi ozgina qiylanib qolganligidan yana ta'ma qilib chiqib ket qolmasin. Agar qo'lingizda ozgina bir mol dunyo bersa, ozgina ularni qo'llab qo'ying dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhuga qarab, "Hal aindana shay'in minal mal?" Moldan biror narsa bormi bizda? deb payg'ambarimiz so'raganlarida Ali roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, shu narsa xomati berib dedi. Shunda Zayd ibn Sa'na aytadi. Uni eshitdimda men oldiga bordim. Bu hali Yahudi rohib kuzatib turib kelyapti. Ey Muhammad deydi sallallohu alayhi vasallam. Agar sen menga falon qo'rg'ondagi xurmoni sotishlikka rozi bo'lsang, ma'lum bir vaqtda men senga ma'lum bir miqdorda mablag'ni beraman dedi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldi. 80 misqol oltinni yoki 80 uqiya oltinni, 80 oltinni berdi. Payg'ambarimiz oldida puldi, boyaga arobiga berganida arobi olib ketdi. Falon kuni berasan deb Zayd ibn Sa'na shart qo'yib ketdi. Hali ana shu qarzni o'tashlik muddati kelmasdan turib, Zayd ibn Sa'na biz aytdik boyaga ikkita sifatini sinamoqchi edi. Payg'ambarimiz sahobalari bilan Abu Bakr, Umar, Usmon va boshqa sahobalar bilan bir janoza namozini o'qib, chiqib bir daraxtni devorning soyasida o'tirgan edi. Zayd ibn Sa'na shunday bir xumraygan yuzi bilan kelib, qo'pollik bilan, dag'allik bilan borib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga shunday yoqasidan ushlab turib tonini. Tonlardan ushlab, shuni qattiq tortib turib, "Ey Muhammad" dedi. "Haqni ado qildi. Qarzingni to'la" dedi. "Sizlar Bani Abdul Muttolib urug'i, qarzni bermasdan cho'zib yuradigan qavmsizlar" dedi. Hali muddat kelgani yo'q. Muomala, qo'pollik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech narsa demadilar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, "Ey Allohning dushmani, Rasulullohga men eshitgan so'zlarni aytyapsanmi? Rasulullohga men ko'rayotgan ishlarni qilyapsanmi? Allohga qasam, agar Rasulullohdan bo'lgan qo'rquvim bo'lmaganida, Rasulullohning g'azabidan qo'rqmaganimda, mana qilichi bilan boshingni bir ikkiga bo'lib qo'yardim" dedi. Zayd ibn Sa'na qo'rqib ketdi. Chunki Umar ibn Xattob shiddatli kishi bo'lgan. Payg'ambarimiz Umar ibn Xattobga qarab turib, "Ya Umar, laqad kuntu ana va huwa fi hajatin ila g'ayri zalik." "Ey Umar" dedi. "Bu bilan men" dedi. "Men bilan bu qilgan ishingizga emas, boshqa narsaga muhtoj edik."
Ya Umar, laqad kana min al-wajibi alayka an ta'murani bi husn al-ada va an ta'murahu bi husn al-talab. Ey Umar, menga qarzni chiroyli ado qilishimni, unga esa chiroyli talab qilishini buyurishingiz lozim edi dedi. Xotirjamlik bilan, sakinat bilan Yahudi rohib bu ulug' axloq oldida dodirab qoldi. So'ngra aytdiki, "Ey Umar," dedi. "Borib haqqini olib bering. Yana qo'rqitganligingiz uchun 20 so xurmo qo'shib bering," dedi. Zayd ibn Sa'd aytadi, "Umar meni yetalab olib ketdi," deydi. Olib borib haqqimni tortib berdi. Yana 20 so xurmoni ziyoda qildi. Men aytdim, "Ey Umar, bu 20 so nima uchun oshiqcha beryapsan?" deganida, "Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men seni qo'rqitganligim uchun 20 so ziyoda qilishingni buyurdi," dedi. Yahudi rohi bundan ajablanib, "Ey Umar, meni tanimaysan?" dedi. "Kimsan?" deganida, "Men Zayd ibn Sa'naman," dedi. "Ha, Yahudiylarning rohibimisan?" dedi. "Ha," dedi. Umar aytdi, "Unda nima uchun Rasulullohga boyaga gapingni gapirib, boyaga muomalangni qilding?" dedi. Deganida aytdiki, "Ey Umar," dedi, "Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuziga qarab turib, hamma payg'ambarlik alomatini ko'rgan edim. Faqat ikkitasini sinab ko'rmagan edim. Qaysilar?" deganida, "Birinchisi johilligidan, jahlidan halimligi o'zib ketadi. Ikkinchisi unga qattiq qilingan muomala faqat yumshoqligini ziyoda qiladi," dedi. "Va men seni guvoh qilib aytamanki, ey Umar, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh. Islomda qabul qildi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam degi bu axloq. Kimimiz chidaymiz bunaqa narsaga? Payg'ambarimiz bu axloqini ta'riflashlikka insoniyatning lug'atida shunday bir munosib so'zlar bormi? Yo'q. Nimaga yo'q? Chunki Alloh taolo bu axloqni buyuk axloq deyapti. Biz ta'riflashlikka ojizmiz. Biz iqtido qilishligimiz kerak, ergashligimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning axloqiga dalolat qiladigan ishlardan yana biri bu zohir ibn harom bilan qilgan muomalasi. Zohir ibn harom kim edi? Sahro arablardan. Bir qora, oddiy bir cho'pon odam. Iymonga kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga qachon kelsa, bir oyda bir keladimi, ikki oyda bir keladimi, sahrodan topgan narsasini ko'tarib kelib, payg'ambarimizga hadya qilib berar edi. Payg'ambarimiz ham unga o'zida bor narsani berib turib, o'rtada chiroyli muomala, ulfatchilik bor edi. Kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uyida yo'q paytida Zohir ibn Harom payg'ambarimiz uyiga keldi. Payg'ambarimizni so'raganida payg'ambarimiz uyida yo'qligini aytishdi, chiqib ketdi. Ozgina vaqtdan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylariga qaytib kelganlarida Zohir ibn Harom keldi, siz so'rab ya Rasululloh deyishdi ayollar. Ko'chadan charchab kelganingizda damalay deb telefoningizni ham o'chirib shuna kirsangiz, "Ey palonchi keluvdi," desa, "Nima ekapti?" Ya'ni qarangda, hozir ishi bor ham, ishi yo'q ham, anaqa bir asablari tarang bo'lib qolgan, "Nima ekapti?" Agar orqasidan ko'proq odam so'rab keladigan bo'lsa, "O'r shuni endi bo'lib beradi. Kela olar ekanda." Nima desa, "Haliga biz nimamizda ishimiz ko'p, tashvishimiz ko'p." Shundaymi? Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insoniyatni haqqa yetarashlik degan omonat yelkasida turibdi. Bitta o'zining yelkasida turibdi. Nima dedi? Biz nima deyishimizni bilamiz hammamiz. Qo'rqada borolmay, qashaga tep. Buyog'imizda ikki marta bordim. Ha, borsa yana achchig'i keladi. Qarang, biz o'zimiz kim bo'lganligimiz uchun, bilganligimiz uchun kimligimizni. Nariga odamni achchig'i kelishini qo'y endi, mol kelmasa, hadi borolmaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Shunday qattiq kiyindilarda chiqdilar, qayoqqa ketishimiz mumkin zohir? Masjidda emas, hali peshin bo'lgani yo'q. Qayerda bo'ladi? Ha, bozorda bo'ladi. Chunki olib kelgan matoxini nima qiladi? Sotadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bozorga qarab bordi. Bu vaqtda Zohir ibn Harom o'sha sahrodan olib kelgan o'zini moli, dunyosini, matohlarini yayib olib savdo qilib turardi. Shunday turgan paytida orqadan bir odam kelib turib, mahkam ikkala qo'lini qo'shib, quchoqlab yerdan ko'tarib oldi. Mahkam siqib turdi. Noqulay holga tushib qoldi. Ya'ni ushlab turibdi-yu, bu odam bir narsani ko'tarib ketib qolmasin, bu sheriklari bo'lsa deb bir noqulay holatga qo'yib yubor, qo'yib yubordi meni, baqiryapti. Shunda hali ko'tarib turgan odam yetmagandek, "Qul sotaman, qul sotaman," deydi.
Haligi zohirni yana achchig'i keladi. Meni qul deyapti-ya deydi. Xo'r, xo'r deb baqir chaqirib tashaganida uni baqirganini eshitib sahobalar yetib kelishdi. Hamma qaradi. Zohirni ko'tarib turgan kishini ko'rishgandan keyin kulib qo'yib hammasi orqasiga qaytib ketdi. Rasululloh ko'tarib turardi. Rasulullohning quchog'ida turardi. Rahmatanlil alamin bo'lgan zotning quchog'ida turardi. Zohir kimni quchog'ida turganligini ko'rganidan keyin, bilganidan keyin kuraylarni payg'ambarimizni ko'raylarga ishqa-bishqa oldi. Chunki Rasululloh hammani ham quchoqlovermasdi. Kuraylarni payg'ambarimizni ko'raylarga ishqa-bishqa rohatdan Rasulullohning rahmat quchog'ida turibdi. Rahmatanlil alamin bo'lgan Alloh taolo tanlab olgan zot mana shu sahro kishiga shunday chiroyli go'zal muomala qilardi. So'ngra payg'ambarimiz tushirib qo'ydi. Zohir ibn Haram payg'ambarimizga qarab, "Ya Rasululloh, meni sotasizmi?" dedi. "Meni sotasizmi? Agar meni sotsangiz," dedi, "bozoringiz kasob bo'ladi," dedi. "Bozoringiz yurmaydi, bozoringiz chunki men oddiy qora inson bo'lsam, xunuy bo'lsam, kim meni sotib olardi?" desa payg'ambarimiz aytdilarki, "Yo'q. Seni Alloh taoloning nazrida hurmating baland," dedi. Sahroyga payg'ambarimiz qilgan o'zi orqasidan istab borganligi bir ajoyib narsa. Endi bu qilayotgan muomalasini ko'ring. Payg'ambarimiz mana shunday go'zal muomalasi bilan insonlarni o'ziga asir qilardi. Muomalasi bilan, fe'li bilan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam axloqini ta'riflashlikka insonlarda lug'atida munosib so'z bor ekan. Chunki Alloh taolo bu sifatni ulug' axloq, buyuk sifat deb aytgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yetim bilan qilgan muomalasi. Jabir ibn Abdulloh ibn Harom, otasi Abdulloh ibn Harom Uhudda shahid bo'ldi. Jabirga otasidan ko'p qarz qoldi. Hamda kichkina singillari qoldi. Uylanishlik kerak, puli yo'q. Qarzlarni uzishlik kerak, puli yo'q. Nochorligidan bir juvonga uylandi. Ya'ni ana shu singillariga onaning oldida qaraydi deb turib bir juvonga uylandi. G'azvatlardan birida qaytib kelyapti, Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu minib kelayotgan tuya kech qolib ketdi. Ya'ni qo'shinda orqada qolib ketdi, tuya qaraligidan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shafqatli murabbiy, ulug' inson. "Ey, tez yur, kech qolib ketding, yur tez-tez" dedimi? Payg'ambarimiz muomalasini ko'ring. Biz aytganmiz-ku, payg'ambarimizning hayoti yetimlikdan bitta mamlakatni barpo qilishlikgacha bo'lgan. Poshsho bo'lishlikdan yetimlikgacha nechta bir pog'ona bo'lsa, payg'ambarimiz hamma pog'onani bosib o'tgan. Mukammal inson bo'lgan. Bir vaqtda payg'ambarimizni hamma yaxshi sifatlar jamlagan bitta shaxsiyatda, bir vaqtda. Shuning uchun Alloh aytibdi-da, buyuk axloq ustidasi deb. Yetimni oldiga bordi. Ijobir, "Nima, kech qolyapsiz?" dedi. "Rasululloh, ko'rmaysizmi, tuyamadi" dedi. "Yura olmayapti" dedi. Qani qo'lingizdagi tayoqni berib turing-chi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llari barakot. Haligi tuyasiga shu kaltakni bir marta tekizib qo'yuvdi. Alloh taolo barakot berdi. Tuya xuddi yosh tuyada yugurib ketdi. Tuya hammadan ozib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni tuyasiga yetib olib turib, yetimni ko'nglini ovlashdi qarang. Birodarlar, payg'ambarimiz yetim ham bo'lganda ota demagan, chunki otasi onasini qonida ikki oyligida payg'ambarimiz otasi vafot qilgan. Onasi 6 yashardan vafot qilgan, payg'ambarimiz 6 yashardan yetim bo'lgan. Yetim ham bo'lgan, yetimga qanaqa muomala qilishni bilgan. Yetib olib turib, "Ey Jabir, uylandingizmi?" dedi. "Uylandim" dedi. "Qizga uylandingizmi, juvongami?" dedi. Desa, "Ya Rasululloh, otamdan ko'p qarzlar qoldi. Singillarim kichkina. Qizga uylangani mahrga pulim yetmadi. Juvonga uylandim, arzonroq mahri. Singillarimga ham onamda qaraydi" deganida payg'ambarimiz, "Ha, qizga uylanmabsiz-da, u sizni o'ynatar edi, siz uni o'ynatardingiz" dedi. Shu bilan kayfiyatini ko'tardi. So'ngra qarab payg'ambarimiz, "Tuya zo'r ekanmi? Sotmaysizmi menga tuyangizni?" dedi. Xullas, ma'lum bir miqdorga kelishdi, yaxshi pulga kelishdi. Madinaga borganda Jabir ibn Abdulloh pulini oldi, tuyani payg'ambarimiz oldiga jo'natib yubordi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday chiqdilarda, "Bu tuya kimniki?" dedi. Bilal roziyallohu anhu, "Jabir ibn Abdullohdan olgan tuyangiz ya Rasululloh, pulini olib borib berdik" dedi. "Bu tuyani olib borib beringlar, mendan hadiya" dedi. Pulni ham berdi, tuyani ham qaytarib berdi. Hatto ehtimol shunday berganda ehtimol olmasa kerak edi hayo qilib. Lekin payg'ambarimizni bu yetimni ko'nglini ko'tarishligini ko'ring.
Haqdorlar ko'pligidan Jobir ibn Abdullohni kelib, otasini xazini to'lashligini talab qilganida payg'ambarimizga kelib shikoyat qildi. Ya Rasululloh, ozginalar xurmolarim bor, ulardan chiqqan hosil uzishlik yetmaydi xarzlarda. Deganida haqdorlarni payg'ambarimiz chaqirib, shahid bo'lgan birodarlardan avf qo'yishligini talab qildi ularda. Ular unashmadi. Shunda payg'ambarimiz chaqiring haqdorlar dedi. Va bog'ingizdagi bor xurmoda hammasini terib keling dedi. Hammasini terib keldi, o'rtaga qo'ydi, tortib bering bularga dedi. Jobir ibn Abdulloh tushunmadi, lekin qalbini tag'tagidan bilardi, hozir bir mo'jizaning guvohi bo'ladi. Haqdorlar qancha bo'lsa, xurmoda tortib beraverdi, xurmo kamaymadi. Payg'ambarimizning mo'jizalaridan biri zohir bo'ldi. Yetimni payg'ambarimiz ko'ngli qanday olgan? Biz ham so'raylik o'zimizdan, hayotda bir marta bitta yetimni boshini silaganmizmi, bir 10 ta so'm xayrli deb berib turib. Siz uchun 50 so'm yoki 100 so'm hech narsa emas, lekin u yetim uchun bitta shirin so'z ham. Hali meni dadam bo'lganda yelkasiga ko'tarib yurar degan qissa ham bor. Mana bugun ayni yetimlarni boshiga solinadigan, xursandchilik bag'ishlaydigan kun bo'lib turibdi. G'animat bilaylik. Ina ko'p narsa talab qilmaydi bu narsa, ishonaveringlar. Chin e'tibor ozgina mehnat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hayotini o'qirkanmiz. Har bitta odam o'ziga Rasulullohning hayotidan ibrat namuna oladi. Payg'ambarimiz bir vaqtda o'zida, qarayinglar, bir vaqtda o'zida zo'r qo'mondon bo'lgan jang maydonida. Qo'rqmas, jasur jangchi bo'lgan. Bir vaqtda o'zida payg'ambarimiz mohir savdogar bo'lgan. Yolg'on gapirmagan, rostgo'y omonatdor bo'lgan. Bir vaqtda o'zida payg'ambarimiz zo'r er bo'lgan, zo'r ota bo'lgan, zo'r murabbiy bo'lgan. Bizda bittasi bo'lsa, ikkinchisi yo'q. Nimaga payg'ambarimiz bunday bo'lgan? Alloh taolo maqtagan. Buyuk axloq ustidadir degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratning 8-yinchi yilida Makka mukarramani fath qildi. Alloh taolo buyuk g'alabani berdi. Makka musulmonlarni qo'liga o'tdi. 10 ming qo'shindan payg'ambarimiz Makkani fath qildi. Quraysh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni avf qilganidan keyin islomga kirishdi. 21 yil dushmanlik qilishdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Quraysh payg'ambarimiz hammasini yig'ib turib, "Men sizlarni nima qilaman endi, bilasizlarmi?" dedi. Quraysh bilardi 21 yil dushmanlik qilganligini. Payg'ambarimizning amakalarining qonini yozib, sahobalarini quloq burunlarini kesib, yurtlaridan haydab chiqarib, uylarini tortib olgan Quraysh bilardi qanaqa jazo olishga loyiqligini. Payg'ambarimiz endi g'olib bo'lib turibdi, avval mag'lub bo'lgan bo'lsa. Payg'ambarimiz hammasini avf qildi. Esimizdan chiqmasin, qaytaramiz shu gapimizni yana. G'alabaga sabr qilishing qiyinroqmi, mag'lubiyatga sabr qilishing qiyinroqmi? Qaysi sabr qiyinroq? Mag'lub bo'lganingizda iloji yo'q, sabr qilasiz, yuzib turibsiz, iloji yo'q. Endi siz g'olib bo'lib turib, siz ustun bo'lib qolgandan keyin kechirib qo'yishlik qiyin. Payg'ambarimiz buyuk axloq egasi bo'lganlar. G'olib bo'lib turgan paytda ham sabr qila oladi. Kechirdi ularni. Endi islomga yangi kirganlar bilan Hunayn g'azotiga borishdi. Hunayn juda bir katta g'azot bo'ldi va juda ko'p boylik tushdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi islomga yangi kirgan odamlarga o'zini qabilasi Qurayshga o'ljalarni juda bir saxovat bilan tarqatdi. Bitta misol. Abu Sufyon ibn Harb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib, "Ey Muhammad, menga ham o'lja ber" deganida 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Shuni to'kishdi oldiga kumush bilan oltinni. Haligi sahiylikni ko'rib turib Abu Sufyon o'g'li Muoviyaga ham 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Payg'ambarimizni berayotganligini ko'rib, payg'ambarimiz ularning qalbini kasb qilish kerak. Islomga kirdi, lekin hali qalbi islomga tamomiy bo'ysungan emas. O'g'lim Yazidga ham dedi, kichkinasiga ham dedi. 100 uquya oltin, 100 uquya kumush dedi. Qancha bo'ldi? 600 uquya vest bo'ldi. Payg'ambarimizning saxovatini ko'ring. Yana kim bular? 21 yil dushmanlik qilib, kecha islomga kirganlar. Payg'ambarimiz ularning qalbini mana shunday bir asir qildi. Hammaga berdi. Bir sahro oiladan kelib, "Ey Muhammad, menga ham" dedi. Uni bir vodiy qo'ydan ajratib olib ketaverdi dedi. U bir juda katta miqdorda ot, tuya, qo'ylar tushgan edi.
İşanmasdan hali sahroyi sekin bordi da bir 30tasini mi 40tasini bir ajratib turib, de haydadi, xo'sh, xo'sh. Haydab turib orqasiga qarab-qarab qo'yapti. Biroq men qilamikin dedi. Hech kim indamadi. Yana haydab ketib qarayapti. Hech kim indamadi. O'zining qabilasi yetib borgandan keyin, "O' haloyoq" dedi. "Boringlar, Muhammadga iymon keltiringlar. Muhammad kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqmaydigan odamga sadoqat qilyapti" dedi. Odamlar kelib iymon keltirishni boshlashdi payg'ambarimizga. Payg'ambarimiz qo'li yo'g'ida ham da'vat qilgan, hech narsasi yo'q paytida ham. Endi qo'lida dunyo bo'lganda ham da'vat qilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lida hech narsa yo'q bo'lgan paytda ham sabr bo'lgan, rozi bo'lgan. Endi dunyo oqib kelganda ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turtib yurib shu olib ketishdi. Payg'ambar menga, senga, menga, senga payg'ambarimizni turtib daraxtga taqib qo'yishganda ridolari ilashib qolib, ridosi ilashib qoldi, o'zini surib yuborishdi bu yoqqa. "Ey, ridoimni qaytarib beringlar, hammasini beraman. 5dan beri menga, 5dan birini ham sizlarga beraman" dedi. Hammaga ham yo tarqatdi. Faqat ansorlarga hech narsa bermadi. Ansorlar kim edi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 13 yil Makkada da'vat qilib, qavmi sig'dirmaganida ularni yurtiga yasribga borganida, yasribliklar edi. Ularga hamma yo'qni berdi. Mana shu 8 yil payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga ko'chib borgan bo'lsa, 8 yil Rasulullohning oldida turib, moli, jonlarini, qonlarini, umrlarini, borlig'ini fido qilgan kishilar edi. Xizmat qilib qo'yishgan edi. Endi bular esdan chiqib qoldi. Payg'ambarimiz ularga hech narsa bermadi. Bittasiga bir chaqa ham bermadi. Shunda boshqa qabilalarda bunaqa bir katta bir sahovatlarni ko'rganligini ko'rib turib, ansorlar aytishdiki, "Hayda Rasululloh o'zini shaharga qaytdi, o'zini qabilasiga qo'shildi. Endi biz kerak bo'lmay qoldik" deydi. Bu buyuk axloq egasi bunday odamlarni faslini bilmasdan esdan chiqarib qo'yishi mumkin emas. Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu ansorlarning sayyidi bu gapni eshitib qoldida ansorlarni norozi bo'layotganligini payg'ambarimizdan. Payg'ambarimiz oldiga shoshilib keldi. "Qarang, nimaga sayyid deyapmiz bu odamni? Qavmida bo'layotgan o'zgarishni, payg'ambarimizga nisbatan muomalasi yomon bo'lib qolayotganligini eshitib turib, bo'pti demayapti. Shu kasalni tuzatish uchun yugurib boryapti. Bizda ham sayyidlar bormi? Mahallalarda, qavmlarda, urug'larda ishida? Yo'q unaqa qavm sayyidlar. Ishonaveringlar. Chunki sayyid kim? Albatta puldor degani emas. Kambag'al odam ham sayyid bo'lishi mumkin. Sayyid qavmini g'ami bilan, tashvishi bilan yuradigan odam. Qavmida bir o'zgarish bo'lsa, tuzatadi, intiladigan odam. O'lganda boradigan, kasal bo'lganda ziyorat qiladigan odam. Bizda sayyid desa boy deb tushunmanglar. Sa'd ibn Ubodah qavmidagi bu o'zgarish ko'rib bordi. "Ya Rasululloh, ansorlar sizni qilgan ishingizdan norozi bo'lishyapti" dedi. Rasululloh, "Ey Sa'd, sizchi, siz o'zingiz nima deysiz" dedi. "Ya Rasululloh, men ham qavmim bitta odamimanda men ham" dedi. "Men ham norozi bo'lyapman" dedi. Deganida payg'ambarimiz yig'ing ansorlar dedi. "Faqat ansorlar kelsin, yig'ilganda meni chaqiring" dedi. Ansorlar hammasi yig'ilganlaridan keyin payg'ambarimiz ularni oldiga borib, endi bu norozi bo'layotganlarning qalbini qanday payg'ambarimiz kasb qilyapti? "Ya ma'sharal ansor, alam atikum zullalan fahdakumulloh va alatan fa'gnakumulloh va a'da'an fa'allafallohu bayna qulubikum." Payg'ambarimiz ansorlarning orasida turib xutba o'qib shunday dedi. "Ey ansorlar jamoati, zalolat dedinglar, Alloh hidoyat qildimi men tufayli? Faqr dedinglar, men tufayli Alloh sizlarni boy qildimi? Bir-biringlarga adovatda dushmanchilik dedinglar, men kelib Alloh qalbingizni ulfat qildimi? Tarqoq dedinglar, men tufayli Alloh sizlarni bir qildimi?" O'zini fazlini eslatyapti. "Men sizlarga shuncha yaxshilik qildimmi?" deyapti. Ular indamay turishdi. "Ala tujibun ya ma'sharal ansor." "Ya ansorlar, javob bermaysizlarmi?" Ular, "Ya Rasul, nima deymiz? Minnat qilish Alloh va Rasulining haqqi" deb turishdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Agar xohlasanglar, javob berishingiz mumkin. Va javob bersanglar, haq bo'lasizlar. Aytsanglar bo'ladi. Quvilgan holda keluvdingiz ya Rasululloh, biz qabul qiluvdik. Faqir holda keluvdingiz, biz o'zimiz ko'mak beruvdik. Mahrum holda keluvdingiz, yordam beruvdik. Qo'rqgan holingizda keluvdingiz, xotirjam qiluvdik" desanglar haq bo'lasizlar.
Payg'ambarimiz o'zini ularga ko'rsatgan fazlini va ularda ko'rsatgan fazlini eslatyapti. Adolatni ko'ring. Ansorlar nima deydi? Minnat qilish Alloh va Rasulining fazli haqqi. Minnat qilish Alloh va Rasulining haqqi. Indamay turishdi. Bu Rasululloh tarbiya qilgan odamlar. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Ya ma'sharal ansor, laqad wajadtum fi anfusikum alayya fi lu'atin ta'allaftu biha quluban dakhlat islama hadisan." Ey ansorlar, kecha islomga kirgan odamlarning qalbini ulfat qilish uchun dunyo matolarini berib, qalbini o'zimizga ulfat qilaylik desam, sizlarga bermasam mendan norozi bo'ldinglarmi? Sizlarni iymoningizga topshirgan edim. Sizlar rozi bo'lmaysizlarmi? Hamma odamlar qo'y qo'zilarni uylarga haydab kelsa-yu, sizlar Rasulullohning uylariga olib kelsanglar rozi bo'lmaysizlarmi? Ya'ni hamma mol qo'zilarni olib ketadi, sizlarning uylarga Rasululloh bilan qaytib kelishingiz sizlarni rozi qilmaydi degan rasul ansorlar dotib yig'lashdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey ansorlar, agar odamlar bir vodiyga yursa, ansorlar bir vodiyga yursa, ansorlar vodiysiga yuraman. Parvardigor ansorlarni rahmat qilgin. Farzandlarini rahmat qilgin. Farzandlarini farzandlarini rahmat qilgin" deb duo qildi. Ansorlar tamomiy suratda, komil suratda rozi bo'lishdi. Chunki ular Rasulullohni o'zlari bilan ketishadi. Ansorlar meni yuragim degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kim ansorlarga dushmanlik qilsa parvodiga o'zing dushman bo'lgin. Kim ansorlarga do'st tutsa o'zing do'st tutgin dedi. Shunday qilib ularni rozi qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam axloqini ta'riflashlikka insonlarning lug'atida munosib so'zlar bor ekanmi? Biz taniymizmi shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni? Biz yaxshi ko'ramizmi? Nimaga desiz? Sunnatga yer yasholmayapmiz. Mehmonimizni chaqirganda kundalik hayotimizda o'zimiz xohlagan ishni qilyapmiz. Biz yaxshi ko'rayotganimiz yo'q payg'ambarimiz. Yo bir amata kelganmisizlar, domla, o'g'limni uylamoqchiman, qizimni chiqarmoqchiman, sunnatga muvofiq to'y qana bo'ladi deb kelganmisizlar bir amata. Bilmadim, yana bir 20 yildan keyin yaxshi bo'lib qolar. Bir ota jonivor 2ta 3ta qizini chiqarguncha eshagiga chiqib ishlaydi, chiqarib bo'lganda keyin brak bo'lib qoladi. Bir joydan bir kasal olib turgan bo'ladi, sahr bo'ladi, davlini olib xulos nogiron bo'lib o'tiradi. Qachonlardir tuzalar bu narsa ham? Sabr qilaylik-chi, 20 yil burun anaqa har xil bidiyatlarimiz bor edi, yengillab ketdi. Bu ham tuzalib qolar. Erkaklar, javob beramiz qiyomatda qilgan isrofimiz uchun. Qayerdan topganimizga javob beramiz, qayerga sarflaganimizga javob beramiz. Va ishonoringlar, uylanish, erga tegish oson. Agar shariatga, sunnatga muvofiq bo'lsa-chi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu hech narsa bo'lsa bo'lmagan. Xutomiya savodini sotib turib, shuni pulini mahr, shuni pulini 2 kilo, 1.5 kilo xurmo bilan to'yda o'tkazib yuborgan payg'ambarimiz. Fatima Zahroni, Ali roziyallohu anhu to'yini. Ya'ni kvartiraga chiqib qolgan payg'ambarimiz. Beravergan qizini. Sunnatga muvofiq to'y mana qa bo'pti. Biz yaxshi ko'ryapmiz ekan payg'ambarimizni. Alloh taolo payg'ambarimizni yuborib, hayotini bizga ibrat qilib qo'yib qo'ydi. Bir yilda, bahor oyida bir kun o'qib eslab qo'yish uchunmi? Yoki kundalik hayotimizda dastur amal bo'lishi uchunmi? Hozir ham bor. O'shaqa yengilroq to'y qilsa, o'zini madaniyatli deb bilgan, zamonaviy deb bilgan shunga bir odamlar bor. Qarab turib, "Hey, bechoralar, rahmi kelib qo'yadi." U bechoralar hali ham zalolatligini tushunmayapti. Ular aytayotgan moda 70 yil bo'lib o'tib ketganligini eslash tushunishmayapti. Zalolatda bular o'zlari ekanligini tushunmayapti. Saloflarimiz aytgandek, agar ular deydi, ya'ni dindan tashqaridagilar, dunyoda podshohlari va ularning farzandlari bizni qanaqa rohatda, farog'atda yashayotganligimizni bilishganida qilichlarni ko'tarib kelib shu rohatni olishiga uchimiz bilan urushardi deydi. Hijob o'rganda ko'rgan avratlarni issiq kunda issiq bo'lsa ham yopib yurgan ayolni ko'rganda masxara qiladigan xotinlar bor. Sunnatga muvofiq bir odam amal qilib yurgan bo'lsa, masxara qiladigan erkaklar bor. Ha bechoralar, ha bechoralar. Ko'zing ko'rayotganda senlarda hali. U odamlarni yomon ko'rish kerak emas akalar. U odamlarga rahminglar kelish kerak. Payg'ambar bilan qanday muomala qilish kerak? Va innaka la'ala xuluqin azim. Albatta siz buyuk axloq ustidadirsiz deyotgan Alloh taolo Payg'ambar alayhisalomga qanaqa muomala qilishni ham o'rgatgan. Astag'fir billah, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulihi vattaqulloh innalloha samiyun alim. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida
qadam bosmanglar. Allohdan qo'rqinglar, albatta Alloh eshituvchi bilguvchidir. Bu oyatni tafsirida ulamolar nima deyishgan? Ibn Abbos aytadi, Alloh va payg'ambari bir gapni gapirmasdan turib gapirmanglar. Alloh va rasuli bir narsani to'g'ri noto'g'ri demasdan turib to'g'ri noto'g'ri demanglar. Allohning so'zi va ishiga, payg'ambarning so'zi va ishiga xilof ish qilmanglar. Ya'ni bora hozirgi kunda ham bu yaxshi emas, buni qilmanglar, yomon bo'ladi deydi. Mana yaxshi, mana qilinglar, hozir mana shu to'g'ri bo'lyapti. Esimizdan chiqmasin, agar biz musulmonligimiz rost bo'lsa, siz to'g'ri deyotgan yoki noto'g'ri deyotgan so'zingiz, qaytaraman. Siz to'g'ri yoki noto'g'ri deyotgan so'zingiz payg'ambar va Allohning so'ziga tayanmagan bo'lsa, bu gapingiz yolg'on. Sizni haqqingiz yo'q bu narsani to'g'ri noto'g'ri deyishlikka. Mana bu yaxshi, mana bu yomon deyishga umuman haqqingiz yo'q, agar kitob va sunnatga tayanmaydigan bo'lsa. Endi biz hayotimizni qanday qilib o'tkazyapmiz? Qora keladi oldiga qachon keladi odamlar? Qachon keladi qora kan oldiga? Xotinini taloq qo'yib qo'yganda keladi. Ajrashib ketganda keladi. Qora aka, mana bo'lib qoldi, ana bo'lib qoldi, mana bo'ldi. Endi nima qilsam ekan? Sen nomard uylanmay turib burun kelganingda qora aka maslahat berardi, shu ariqqa tushmasding. Endi ariqqa tushib qolib turib keldingmi? Men nima qilib beraman senga? Bo'ldi, taloq tushdi, qo'yvorasan endi xotinni. Shuning uchun qaraylik, darsimizni xulosa solaymiz. Qaraylik. Odamlarning gapi bilan yuribmizmi yoki sunnat bilan yuribmizmi? Ishonaveringlar, agar odamlarning aytgani bilan yuradigan bo'lsangiz, hech qachon oxirgi asonga yetib kelmaysiz. Ishonaveringlar, yetmaymiz. Yangisi chiqaveradi. Endi mana qasi chiqibdi. Chiqayotgan bidiyatlarni eshitib turib, odam aqling lol qoladi. Qilyaptimi shuni odamlar? Qilyapti. Bizdan aytib qo'yish, eslatib qo'yishlik. Fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslating dedi Alloh taolo. Zero eslatishlik mu'minlarga yasqatadi dedi. Payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatni ulamolar ba'zi belgilarni aytishadi. To'rtta belgisini aytamiz. Shu sifat bor bo'lsa, demak payg'ambarimizni yaxshi ko'ryapmiz. Diqqat qilib turinglar, topaylik shu sifatni o'zimiz. Muhammad alayhisalomga bo'lgan muhabbatning ba'zi bir alomatlari. Insonning qalbida nima borligini Alloh biladi, hech kim bilmaydi. Lekin ulamolar shu sifatlar bor odam payg'ambarni yaxshi ko'rayotganligi rost deyishadi. Birinchisi, dunyodagi eng katta armoni Rasulullohni ko'rmaganligi bo'lsa. Eng katta armon nima dunyoda desa, Rasulullohni ko'rmadim dunyoga kelib degan armon birinchi o'rinda turgan bo'lsa. Ikkinchisini, agar imkoniyati bo'lib qolsa, o'zini, moli dunyosini, sog'ligini, vaqtini, umrini, borlig'ini Rasulullohni rozi qilish yo'lida xizmatga solish imkoniyati bo'lsa, istasa. Agar imkoniyati bo'lganda payg'ambar bilan birga bo'lganda men ham shu sahobalar qilgan ishni qilardim degan niyati bo'lsa. Uchinchisi, Rasulullohni itoatida yurgan bo'lsa. Sunnatga muvofiqat kechirayotgan bo'lsa, shu odam payg'ambarimizga muhabbati bor ekan. To'rtinchisi, sunnatga yordam berayotgan bo'lsa, shariatni himoya qilayotgan bo'lsa, demak shu odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muhabbatiga haqiqiy da'vogarlardan hisoblanadi. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni. Ayting ey Muhammad alayhisalom, agar sizlar Allohni rost yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Va innaka la'ala xuluqin azim. Albatta siz buyuk axloq ustasiz deb Alloh taolo maqtadi. Agar siz bilan biz payg'ambarimizni yaxshi ko'rmasak, u kishining sunnatiga ergashmaydigan bo'lsak, Alloh taoloning muhabbatidan uzoq bo'lamiz. Zamzam marketda juda ham katta aksiyamiz boshlandi. Mana inshaalloh Ka'batulloh ko'rinishida. Hozir men sizlarga naborni mana abzor qilib beraman. Bismillah. Humo nomli mana Qur'on kitobimiz tajvidli solingan. Bu yoqda mana mushka anbarlarimiz, ahli ayollarimiz, onajonlarimiz, opa-singillarimiz uchun juda ham ajoyib chiroyli nabor bor. Davlatim otam degan naborni ham inshaalloh tayyorlab beramiz. Mana misvalari hamda mana hidli tasbehlari va elektron tasbeh Qur'onchamiz. Shunaqa mana toshli tasbehlarimiz bor. Bunimizda eng zo'r plus YouTube tomoni mana tag qismida Jannatim onam degan jonimozi ham bo'ladi. Agar sizlar chet elda bo'lsanglar, bizga buyurtma bersanglar, inshaalloh uyingizgacha bepul dastlabki xizmatlarimiz bor. Va shunga o'xshash bir-biridan go'zal naborlar xarid qilishingiz mumkin. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringiz uchun juda ham sifatli naborlar tayyorlab berish xizmatlarimiz bor. Va shunaqa ruchkali Qur'on kitob naborlarimizdan ham tayyorlab berish xizmatlarimiz bor. Sizlar bizga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilsangiz, inshaalloh yetkazib beramiz.